Janjal qilmayman, ja o'zinglarchi sizlar ham o'xshatasizlar. Janjal qilmasdan o'yinlarni o'ynab yutib ketaman. Ha opa, nima dedingiz? Yashil 1 2 3. 3 ta yashilni popollatsang debdi, sovg'a tayyor seniki deb. Tamom. Yo, bitta bilan ikkita quyonni urish mashg'ulot opa. Bilib qo'ying, sovg'ani yaxshidan berasiz. Bermasangiz sizni qarg'ayman. Oxirgisi. Voy! Kim yutdi, men yutdim. Sovg'a shumi? Как раз men kerak edi qarang ha. Uyimdagilar aytdi, yaxshi bitta сковородка olib kelgin dedi. Urishim kerakmi? Tamom, uraman. Let's do this. Bittada. Bittada ko'rdingizmi? Bu nima? Siz nima peshobingizni o'zingiz sotyapsizmi sovg'a qilib? Urmay desam atay qilasizlar. Sovg'a degan narsa bunda sovg'aga o'xshagan bo'lishi kerak. Belingga urayman, belingga urayman mana shuni. O'zingni quroling bilan o'zingni uraman. Mana shu sizga kimdir yomon urganmi? Endi uradi. Ana. Bo'ldi endi. Hojatxonaga ham borishingiz shart emas. Nima qilishim kerak yutishim uchun? E? Ya bu buzuq kamonni qo'yib qo'ygan ekansiz. Mana o'tamizda. Mana manadan uraman. Ana bittasida ikkitani urdim. Oching tog'o. Ana yutdim, yutdim. Qani sovg'a? Sovg'a qani? Ha, mana sovg'a. Bangillarmi? Voy молодец. Bangillar, mana tayi qo'yib qochaman men. Let's do this. Tog'o! Ruslarda bitta gap bor. Никто не жими жими. Короче da yonimga kelmang. O'ldirib qo'yaman. Kelmang dedim. Kelma, kelma, kelma. Kelma. Kelma, kelma. Yutdim. Tamom, sovg'amni ber. Bu ham сковородка. Ey, ikkinchi marta сковородка berishyapsan menga. Insofing bormi seni? Insof, o, xola ham meni aldadi сковородка berib. Kerak emas menga bitta сковородка yetadi. Insof gapirganda oxirigacha eshitib turish kerak. Sen qayerdan tarbiya olgansan? Kimdan tarbiya olgansan, ha? Ha? Kimdan olgansan sen? Kasofat tuzasan mana sen. Ma, сковородка ni ham o'zing bilan olib ket. Tira, o'chir ovozini, muzikangni вообще. O'zlaringga o'xshagan bir huni-huni muzikalar qo'yib olishasan-da. Yangi joydamiz, mana qanaqadir parkka keldik. Wonder Wheel. Yana nimadirlar mana drone qilib. Давай, mashinadan boshlaymiz. Mo'ljalisman-ku men. Короче, hamma o'yinini o'ynab chiqishga harakat qilamiz. Albatta, problema qilmagan holatda. Hay, kasofat. Seni suvga cho'ktiraman. Bo'ptimi? Ya, uni indir. Cho'ktiraman dedimmi? Cho'ktirdimmi? Nima qilib bo'lsa ham bo'kib shu sinib ketdi. Ketdi. Battar bo'l. Ye, mendan xafa. Masxaraboz mendan xafa. Ha, ushlasanmi? Urushasanmi? Ye, men bilan urush. Maki. Sen u yerda cho'kmading, mana cho'kasan endi. O'zicha menga urushaman-ku. Men haqqoniy o'ynadim. Ha, sevishganlarmi? He, sevishganlar. Sen menga qarag'in uka. Sen menga qarag'in. Ey, bu seni sevgiling, bu seni tashlab ketadi tag'in, keyin sen boksyor bo'lib ketasan-da, chempion bo'lib ketasan tag'in. Bo'ptimi tag'in? Top de. Mayli, sizlarga tegim, sevishganlarga tegingman. Qo'lim uchun ham tekkinga bunday qilib. Opa, yaxshimisiz? Tog'o! Hey, tog'o! Mazayu ha, qanday bu balans, qanday ushlab turibsiz? Qanday ushlab turibsiz? Kelib turib men agar jinda teginib qo'ysam, men sal tegdim xolos. Men sal tegdim xolos. Qo'lim tegib ketdi. Men ko'rayotgandim. Menga bunday qilyapti. Hammasi men bilan urushmoqchimi nima? Bitta shapaloqqa yaramaydigan odam ekansan. Ashada yasha. GTAyu, GTAyu, San Andresu, legenda Mission Pass, Respect Plus. Qanaqa missiya bilmayman-ku, lekin yomon yoruvardingiz dedi. Garajga olib kirib qo'yaymi? O'zimcha velikni asrash kerak, ye velik. Hani veliklardan emas mana u. Jicha sovuqda ko'cha, ko'cha jinday sovuqda mana bunday qo'yamiz mana uni. Lekin kelinadi. Telefonga javob ber deydi. Telefonim bor ekan. Hello? Hey, thought I explained some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, Ko'p qo'ydim. Ey, men hozir Keraksiz narsalar qilmanglar, man o'g'irlar mana uni. Hech kim qaramayapti. Pulni qanaqa topasiz desanglar, hozir ko'rsataman. Ey. Sirpantirib bunaqa sharmanda qilma. Melisa, inspektor, assalom. Tinchmisiz? Bunday qilib kelamiz, a. Tidit. Ana. Tidit dedim. Dedim men. Ye. Kutib turing, брат, hozir. Ha, pul mana. Mana Thanks pul. for the money. Rahmat pul uchun. Rahmat, rahmat. Ha. Pul topishdi zo'r. Voy, ko'zingga qarab yuray. Nesim? Moshinani qanaqa olganimni bilasanmi? Tush moshinadan. Tush, давай. Ma tush. Ma tush sen. Sakrab beraymi? Turib beraymi? You steal your life. Ha, o'yla. Ha, turkingga qoch endi, moshina seniki emas. Portlaydi hozir, qoch. Aytdim, ha, portlaydi deb. Mana u ham portlaydi hozir. Qoch. Oy! Anavisi ham portlaydi hozir, qoch. Oy! Ay, meni nima uryapsan? Do'st, jigarlarim, meni olib ketinglar. Meni olib ketinglar mashitlardan ketdik. Hayda. Hayda, horami. I. Qoch, mashinasiga o'zi tushib berdi mashinasi. Jigarim, yana bitta sherigim ham bu. Jigar, qanday? Sizni aylantirib kelaman, ha? Oo, drift. Ay! Поворот ni yoqishni bilmaysanmi, ey? Qiz bola ekanda, shuning uchun ham cho'ch mashinani ustidan, kasofat. Cho'ch, tushdingmi sen? Uzr, singlim, uzr, ha. O'zi поворот ni yoqmadingiz. O'zi поворот ni yoqmadi. Burilayotganda o'ng tarafni yoqish kerak. Qadu qay. Hay. Ish bitish kerak. Mana bu chiroyli, go'zalni qaranglar mana uni. Voy. Voy. He he, hech kim qaramay. Opo. Opo, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Voy vo, voy vo, ketishlaringizdan qaranglar, voy vo. Qayerga ketyapsiz? Ha, mayli. Eslab hozirgi mashina qanmadi? Qayerga ketdi endi, nima deb hozir mashina turuvdik-ku, men shuni hozir shagon shugon qilaman degandim. Ana shuning uchun qizlarga chalg'imash kerak. Qizlarga chalg'igan o'zini nimasini yo'qotadi. Ana shunisini. Bayram yomon nima? Bayram qattiq davom etyapti sizlarda. Qiz yonida hayajonlanyapman. Hayajonlanma! Hamma joyda buzyapsan. Voy, hayajon, o'zingni bos, o'z anavi qiz ham o'yinga tushdi boshladi. Ay, singlim, bir qilpillagan qiz ekansizda o'zi. Bo'ldi, qilpillamang. Seni qo'ni bilan qushtiraman-ku. Eshitdingmi? Qo'ni topib kelaman senga. Tamom. Hozir kelaman men. Bizda maymun. Voy, молодец. Хорошо, o'ta. Qo'ni soz. Maymun chotiga deb. Maymun hech nima qilolmayapti bu Qo'nirda. Qo'nir haqiqatda yirtib yuboradigan bo'ladi o'zi. Ye, ye, yeding. Singlim, o'ynayvermang, asabga tegibsiz, mana jang bo'lyapti, siz mana likil-likil qilyapsiz. Ha? Yomon chiroyli qiz ekansiz lekin. I, maymunni dumalatib yubordi mana. Tugat, birpas tugatdingmi? I, manimga jang e'lon qildi. Manimga jang. I, qisib o'tiring. Burchakka tiqib olib ur. E, yomon tepdi. Uy, Qo'nir ya, voy. Qo'nir endi seni matayman deb. Matayman deb tursa, Qo'nir qon chiqib ketdi Qo'nir. Qo'nir yutqizdi-yu. Voy! Qo'nir yutqizdi-yu. Ha, 1 2 3. 1 2 3 ga, 1 2 3 ga. 1 ya. Qo'nir tugab. Qayerga ketyapsan? Qayerga ketyapsan? Qo'nirni urding ha hozir, ha? Menga qara, ko'zingni och, ey. Ya, jang boshlandi. Qo'nir, men bir o'zim qoldim, tur uka. Na, ket hali. Ket.